بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله الحمد لله رب العالمين أما بعد Hurmatli musulmonlar, Allohimizga hamdlar bo'lsin. Yer, quyoshni, yulduzni, ob-havoni va bizni yaratganiga va yer yuzidagi mahluqotlarni egasi kim? Alloh. Alhamdulillah. Va Allohning rasuli va bizni qiyomat kuni shafaat qilguvchi Muhammad sallallohu alayhi va sallamga salovatlar bo'lsin. Sallallohu alayhi va sallam. Bugungi bizning mavzuimiz yangi. Bu mavzuimiz musulmon birodarlarimga va muslima singillarimga taalluqli. Alhamdulillah. Mavzuimiz agar bir musulmon birodarimiz vafot etsa, nima uchun biz ularni kafanlaymiz? Nima uchun kafanda rangi oq bo'ladi? Shuni bilasizmi? Unda yaxshilab eshiting. Bismillah ala barakatillah. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam 1400 yil oldin aytib ketganlar bu hadisda. Va alhamdulillah mana shu sunnat hozirgacha tirik. 1400 yildan beri. Lekin ba'zi bir sunnatlarni biz esdan chiqarganmiz. O'sha sunnatlarni biz tiriltiraylik. Farzandlarimizga, do'stlarimizga, musulmon birodalarimizga o'rgataylik. Inshaalloh zarari bo'lmaydi. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبرمز محمد صلى الله عليه وسلم ایتدلر کی البسوا من ثيابكم البياض فانها من خير ثيابكم وكفنوا فيها موتاكم رواه الترمذي بو حدیث صحیح حدیث امام ترمذی روایت قیلنلر Sheyx Albani rahimalloh bu hadisni sahih deb hukm berganlar. Endi subhanalloh hadis juda ham oson va chiroyli ma'nosi. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam aytayaptilarki, "Ilbisu min siyabikumul bayoda." Oq kiyimlaringni kiyinglar, deyapti. Subhanalloh va eng kiyimlarda afzali bu oq kiyim va bunda خیر بار دیگرله سبحان الله مسلمان برادرم قریم من شو حدیث است که شغل بیرم بس ارکگلرگا قرار رنگی سگم بولاده سرغ رنگم کوک رنگم و برخ رنگ لده کی سگ بولاده لیکن پیغمبرمز محمد صلی الله علیه و سلم دبتر که من بیتا البیاد ابیاد رنگ لرده این افزال آقا کن Subhanalloh. Va shunda yaxshilik, xoir bor deganlar. Alhamdulillah. Va men sizlarga aytdimki, 1400 yildan beri mana shu sunnat kelyapti va inshaalloh qiyomatgacha davom etadi. Va kaffinu fiha mautakum. O'liklarni, ya'ni mayitlarni kafanlaylar, kafanni rangi oq bo'lsin degan. Alhamdulillah. Ko'p musulmon birodarlarimiz ko'rgan, guvohi bo'lgan qancha musulmonlar vafot etdi, qanchasini dafn qilishyapti hozirgacha va bu davom etadi. Hamma o'ladi va biz ham o'lsak, inshaalloh bizni ham oq kafanga kafanlab dafn qilishlari nasib etsin. Amin ya robbil alamin. Kafanga kirishligan bu Allohdan bir ne'mat. Alhamdulillah. Lekin ba'zi bir musulmonlar sunnatlarni esdan chiqargan. Subhanalloh. Sunnatni umuman zarari yo'q. Va biron kimga zarar ham keltirmagan. O'shaning uchun sunnatni qattiq ushlaydilar. Alhamdulillah. Endi bu shu hadisda muslima ayollarga ham taalluqli. Muslima ayollar ham oq libos kiysa bo'ladi, lekin sharti bor. Sharti bor. Qanday sharti? Birinchi satr avratda bo'lish kerak. 1. Ikkinchidan tor bo'lish kerak emas va uchinchidan zib ziynatlik bo'lish kerak emas. Bunaqa fitna bo'lsa, kiyish mumkin emas. Siz o'zingizni oilangizda o'zini eriga kiyinsa joiz. Lekin ko'chaga chiqib oq kiyinib fitnaga keltiradigan bo'lsa, mumkin emas. Arab davlatlarda hozir masalan faqat 5 ta arab davlatini aytaman.
Саудия, Катар, Эмират, Оман, Бахрейн, Султанату, Оман, Кувейт. Яна олтта араб давлати айёллари қора кийишади. Нима учун? Фитна бўлмасин деб. Лекин айёлларга афзал қора либос. Лекин уйда ичида фарзандларининг ёнида оқ кийса бўлади. Алҳамдулиллаҳ, Байтуллоҳга бизда хожа оналарimiz келади. Ва ўзим кўрганман, алҳамдулиллаҳ, ёши катталар оқ ромол ўраб, оқ кийимларда келишади. Машааллоҳ, қандай бир ярашган, яъни фитнага келтирмайдиган либосларда кийиб келишади. Лекин шуларнинг ичида баъзи бирлари тор кийимда келишади. Ичидаги авратлари кўринади. Тор фитналик кийимларда кияди. Bu joiz emas. Va hozirdan aytib qo'yay, inshaalloh yaqinda umra ochiladi muslima singillarim. Siz kelsangiz Alloh taoloning baytiga kelasiz. Va payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning masjidiga kelasiz. Fitnalik kiyim kiyinib kelmang, tor kiyinib kelmang. Bu mumkin emas. Shunday kiyinib kelingki fitna bo'lmasin. Ana shunday. Endi yigitlarimizga bir xillar xato tushunadiki, biz oq libosda qachonki bayt Allohning baytiga borsak yo hajga borsak keng kiyamiz deydi. Bu katta xato. Bir xil musulmon birodarlarimiz tabiati oq kiyinishni yoqtiradi. Oq ko'ylak bo'lsin, futbolka bo'lsin, oq do'ppi bo'lsin, oq shim bo'lsin, ya'ni oq paypoq bo'lsin, bu sunnatdan. U sizga shart emas, avval Baytullohga bog'rib, keyin oq kiyinish. Yo'q. Hozirdan kiyinasizmi, qachon kiysangiz, o'sha sunnatga amal qilgan bo'lasiz va inshaalloh ajrini olasiz va ayollarimizga ham. Alhamdulillah. Bizda ko'p narsalar xatoda. Oq do'ppi kiysa tinchligimi? Oq libos kiysa hajga borib keldingmi deydi. Yo bironta ayollarimiz oq ro'mol kirsa, ha opa tinchlikmi? Kim vafot etdi? Nimaga oq ro'mol o'rab oldingiz deydi. Bu noto'g'ri. Bu hammasi noto'g'ri. O'shaning uchun musulmonlar hijob kiyishi farz, alhamdulillah. Ana shunday musulmon birodarlarimiz, agar 1400 yildan beri mana shu sunnatni hamma qilib kelishyapti, kafanlashda rangi oq. Ya'ni bu sunnatdan ekan. Boshqa sunnatlarga ham biz harakat qilaylik. Inshaalloh biz xor bo'lmaymiz va zarar ko'rmaymiz. Alloh subhanahu va taolo bizni mavzularimizga davomli qilsin. Amin ya robbil alamin. Va inshaalloh bi iznillah tez kunlarda umralar ochiladi. Alloh taolo sizlarni ota-onalaringizni va sizlarni baytiga chaqirsin. Amin ya robbil alamin. Bizni mavzularimizga ko'z tegmasin va davomli bo'lsin. Allah sizlerden razı olsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Fi emanillah.